Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar. Man Farg'ona shahari Quva tumanidan Ro'zieva Hikmatxonman. Shu Global Trend balzamlarini olib ichayotganimga bir oy bo'ldi. Manda 10 yillik psoriaz kasalligim bor edi. Hozirgi natijalarim mana oynalari ochilib, to'kilmay qoldi. Yo'q bo'lib Oynalar ketibdi, mana taglari izi. Qizil, ha, izlari. Judayam zo'r результат. Ha, hozircha to'kilmay qoldi. Yana ichishda davom etaman oxirigacha. Xudo xohlasa. Qancha vaqt ichdingiz bu mahsulotlarni? Hozir bir oy bo'ldi ichganimga. Bir oyda shunaqa Bir результат. oyda Judayam shunaqa, zo'r. Ha. Psoriazdan. Necha yillik psoriaz dedingiz? 10 yillik. 10 yildan 10 beri. yil Oldin bo'ldi. davolanganmisiz? Davolanganman, doktorlar, tabiblar qolmagan, hamma yoqqa borganman. Shuni ham olib qilib ko'ray deb Xudodan so'rab boshladim. Mana hozircha natijalar bor. Oxirigacha ham yaxshi bo'lib ketishni xohlab ichyapman. Ha, Alloh shifo bergani rost bo'lsin. Allohim hammaga shifo bersin. Noumid qilmasin. Hamma balzam ichayotganlarga Alloh chiroyli shifolarni bersin. Amin. Aytganingiz kelsin. Bo'lsin.